Assalomu alaykum Xorazm Yolg'onlar kanalining obunachilari. Bugun biz sizlar bilan navbatdagi Xorazm bo'ylab sotiladigan uy-joylar narxlarini ko'rib chiqamiz. Albatta, bizning keyingi uy-joy e'lonlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni va albatta video keng tarqalishi uchun ham like bosishni unutmang. Demak, biz videomizni boshladik. Boron zapravka yonida katta ko'chada Yevropacha ta'mirlangan hovli joy sotiladi. Narxi 60.000 dollar. Murojaat uchun telefonlar +99 898 275 47 74, +99 893 466 47 74. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 450 metr kvadrat, yashash maydoni 300 metr kvadrat, manzil shaharda joylashgan, uyning qavatlari 1, shift balandligi 3.3 metr, mebel bilan jihozlangan. Uyning holati yevro remont. Bino turi g'ishtdan qurilgan. Suv, gaz, svetdan muammo yo'q. Hammom birlashtirilgan. Yaqin atrofda kasalxona, poliklinika, bolalar maydonchasi, bolalar bog'chasi, avtobus bekati, supermarket va do'konlar bor. Navroz shaharchasida 320 metr kvadrat uglovoy hovli joy sotiladi. Remont qilingan, tayyor kirib yashaydigan. Mo'ljal bog'chadan o'tib 2-chi ko'chada. Narxi 460 million so'm kelishiladi. Murojaat uchun telefonlar +99 893 708 53 51, +99 893 743 0585. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 320 metr kvadrat, manzil shaharda joylashgan, uyning qavatlari 1, shift balandligi 4 metr, mebel bilan jihozlangan. Uyning holati o'rtacha ta'mirlangan. Bino turi g'ishtdan. Suv, gaz va svetdan muammo yo'q. Hammom alohida. Qurilish yetkazib berish yili 2015. Uyda internet, yerto'la, omborxona, sun'iy yo'ldosh televideniyasi, telefon, konditsioner, maishiy texnikalar mavjud. Yaqin atrofda kasalxona, poliklinika, maktab, bolalar maydonchasi, bog'cha, bekatlar, avtoturargoh, supermarket va do'konlar bor. Xivada kottej sotiladi. Hamma usloviyaga ega, yevro remont bo'lgan. Manzil yakka tut choyxonasini ro'parasida. Narxi 42.000 dollar. Kelishiladi. Murojaat uchun telefonlar +99 899 965 22 25, +99 899 462 22 25. Xonalar soni 8 xonali, umumiy maydoni 300 metr kvadrat, yashash maydoni 140 metr kvadrat. Manzil shaharda joylashgan. Uyning qavatlar soni 2 qavatli. Shift balandligi 3.2 metr. Mebel bilan jihozlanmagan. Uyning holati yevro remont. Bino turi g'ishtdan. Suv, gaz va svetdan muammo yo'q. Qurilish yetkazib berish yili 2018 yil. Uyda mavjud internet, telefon, bog'. Yaqin atrofda bolalar maydonchasi, kasalxona, poliklinika, bekatlar, bolalar bog'chasi bor. Xiva tumani Kalbinur to'yxona yonida yashashga tayyor. Gaz, svet, suv o'tgan yangi mashinaga yoki kvartiraga barter hovli joy sotiladi. Ipoteka kreditga 24% 10 yilga bor. Narxi 30.000 dollar. Murojaat uchun telefonlar +99 898 577 0108, +99 899 508 8189. Xonalar soni 6 xonali, umumiy maydoni 200 metr kvadrat, manzil shaharda, uyning qavatlari 2 qavatli, shift balandligi 3.3 metr, mebel bilan jihozlanmagan. Uyning holati yevro remont. Bino turi g'ishtdan. Suv, gaz, svetdan muammo yo'q. Isitish gazda. Hammom alohida. Qurilish yetkazib berish yili 2018 yil. Uyda mavjud internet, telefon, garaj, kanalizatsiya bor. Yaqin atrofda kasalxona, poliklinika, maktab, bolalar maydonchasi, bog'cha, bekatlar, kafelar, avtoturargoh, supermarket va do'konlar bor. Xiva tumanida hovli joy sotiladi. Mo'ljal Chinobod qishlog'i, Yorqin yo'l ko'cha 111-uy. Narxi 450 million so'm. Kelishiladi. Murojaat uchun telefonlar +99 899 298 48 96, +99 899 150 42 71. Xonalar soni 6 xonali,
umumi meydanı 600 metr kvadrat, yaşayış meydanı 255 metr kvadrat, uyning kavatlar sonu 1 kavatlı, mebel bilan jihatlanmagan. Uyning holati yevroremont, bino turi g'ishtdan, gaz yo'q, suv va svetdan muammo yo'q, isitish svetda. Hammom 2ta hammom. Uyda garaj, kanalizatsiya va bog' bor. Yaqin atrofda supermarket, do'konlar va maktab bor. Yangari tumanida joylashgan, yangi qurilgan namunali hovli joy zudlik bilan sotiladi. Hamma sharoitlari bor. Narxi 230 million so'm. Kelishiladi. 82 million so'm krediti ham bor. Murojaat uchun telefon +99 891 432 71 77. Batafsil ma'lumot telefon orqali. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 600 metr kvadrat, yashash maydoni 400 metr kvadrat, manzil katta yo'l bo'yida, uyning qavatlari 1 qavatli, shift balandligi 3-2 metr, mebel bilan jihozlangan. Uyning holati o'rtacha ta'mirlangan. Bino turi g'ishtdan. Suv, gaz va svetdan muammo yo'q. Qurilish yetkazib berish yili 2016-yil. Uyda quyidagilar mavjud: internet, telefon, garaj, konditsioner, maishiy texnika, oshxona bog'i bor. Yaqin atrofda to'xtash joylari, avtoturargoh, supermarket va do'konlar bor.